Aka ukalar, mana Moskvadan O'zbekistonga navbatdagi avtobusimiz yo'lga qo'yildi, aka ukalar. Mana O'zbekiston nomerida kimda kim ketmoqchi bo'lsa, ekranga nomerlar qo'yib qo'yamiz, bemalol обращаться qilaverasizlar. Bugun 27 may, aka ukalar. Moskvadan O'zbekistonga mana navbatdagi avtobuslarimiz ketdi. Ketadigan aka ukalarimiz bo'lsa, ekranda nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Четкий. Konditsionerlar ishlayaptimi, aka, konditsionerlar? Зарядчик lar ishlayaptimi? Четкий mi? Aka ukalar, mana ketadigan odamlar bo'lsa, беспосредний telefon qilaverasizlar. O'zimiz olamiz, aka ukalar. Avtobuslar ideal. Четкий. Moskva, O'zbekiston, aka ukalar. Прям. Ketadigan aka ukalarimiz ekranda nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Layk, подписка bosishni unutmanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.